Assalomualaikum do'stlar. Hozir sizlarga Zoom programmasini qalay tirkelib sol jo'nda aytadigan bo'laman. Men tirkab qolgan bo'latimman. Hozir buni sart taslayman. Eng oldin sizlarga o'shunday bo'lib turadi. So'ng tirkelaydi bosamiz. Mana yerga o'zingizning tug'ilgan kuningizda to'ldirasizlar. Bundan keyin mana yerga elektronniy pochtangiz yozasizlar. Elektronniy pochta bayog'i mail.ru deb açtığınızda agentga kirdingizlar, so'ning nesidan kirib yozsangizlar bo'ladi. mail.ru имя. So'ng registratsiya degan bosamiz. So'ng sizlarning neleringizga elektronniy pochtalaringizga kirasizlar o'zlaringizning. Bo'lishini deymiz. Uyga kiramiz, hozir ko'rsatayim. O'zlarining pochtalaringizga kirasizlar. Kirgandan keyin mana o'shunday bo'lib kelib turadi, xat kelib turadi. Sol orqali tirkelaysizlar. Barcha tez ko'rsatuvga tirkelyapman. Internetning bayoniga baylanmoqda. Mana o'shlay parol qo'yasizlar, misoli. O'zingizning atingizni yozasiz. Mana keyin o'sdan keyin parolajni bosamiz. So'ng kiruvni batırmasini bosamiz. Void. Bu yerga o'zingizning neyingizni yozasiz. Elektronniy pochtangizda mail.ru немесе yozasizlar. Parolga o'zingizning atingizni, jilingizni arjaqa registratsiya deganingizda so'ng yozib, so'ng nijniy probel qo'yib o'zingizning jilingizni yozsangiz bo'ladi. Bo'ldi, mana kirdi. Endi bu yerga o'zingizning suratingizni qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerga telefon nomeringizni yozasiz.
28, 29, 28, 29, 17. Mana tіркелдіңіздер, осылай тіркеледі. Mana осылай. Өзіңіздің суретіңізді қойсаңыз болады. Кіріп тұр. Mana осылай. Өз шықылап өздеріңіз үйреніп алсаңыздар болады.